Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz sport yoki bo'lmasam urushadigan sportlar to'g'risida, himoya qilish to'g'risida emas, balki butun dunyoda hozir koronavirus pandemiyasi hukm suryapti. Shunga qarab mavzumiz immunitetni oshirish to'g'risida bo'ladi. Immunitetni oshirishi eng oddiy g'aroyib usullari bor, o'shalar bilan birga o'rtoqlashamiz. Immunitetni oshirish uchun sport bilan shug'ullanish kerak. Hamda to'g'ri ovqatlanish tartibiga amal qilish kerak. Lekin hozir biz bu mavzularda emas, umuman boshqa mavzuda gaplashamiz. Bu mavzular alohida bir mavzu. Bularga alohida to'xtalish kerak bo'ladi. Men sizlarga immunitet oshirishi 3 yo'lini aytib beraman. O'zi oddiy, lekin juda ham g'aroyib usuli. Bularning birinchisi uyqu. Uyquni to'g'ri taqsimlash kerak, vaqtida uxlash kerak. Soat 22:00 dan to 5 gacha bo'lgan davrda insonda melatonin degan gormon bo'ladi. O'sha gormon o'sadi. O'sha gormonni paydo bo'lishi uchun ma'lum bir sharoitlar kerak. Avvalo u gormon nima gormon? U gormon yoshlik gormon. Masalan, mendan ko'p savol berishadi, yoshingizga qaraganda yosh ko'rinasiz deb. Kommentariyalarda yozishingiz ham mumkin. Yoshim nechidaligini taxmin qilib ko'rishingiz ham mumkin. Mana shu qoidaga men o'zim tajribamda ko'rganman, shu yordam beradi. Melatoninni paydo bo'lish uchun tabiiy ravishda insonda paydo bo'lish uchun inson qorong'ida, tim qorong'ida uxlash kerak. Kichkina yorug'lik ham bo'lish kerak emas. Ana shu holatda melatonin ko'payishni boshlaydi. Melatonin organizmda juda ham oz miqdorda paydo bo'ladi. Agar azgina bo'lsa ham yorug'lik bo'ladigan bo'lsa, masalan, odam televizor ko'rib uxlab qoladigan bo'lsa, o'sha kechasida unda melatonin rivojlanmaydi. Melatonin faqat yosharish uchun emas, immunitet uchun, ko'p kasalliklarga qarshi turib beradigan kuchli bir gormon hisoblanadi. Bundan tashqari, uxlaganda yoqimsiz hid bo'lish kerak emas. Havo toza bo'lish kerak. Ortiqcha shovqin-suron bo'lish kerak emas va o'sha aytganimdek qop-qorong'i xonada uxlash kerak. Ana shunda melatonin insonda rivojlanib paydo bo'ladi, ko'payadi. Melatonin haqida yana bitta muhim ma'lumot. Melatonin gormoni qondagi limfotsitlar bilan birgalikda harakat qilganda rak kasalligiga, onkologik kasalliklarga qarshi kurashishda eng muhim, eng kuchli vosita hisoblanadi. Keyingi immunitetni ikkinchi yo'li bu kontrast dush qabul qilish. Kontrast dush qabul qilish ham o'zini qonun qoidalari, o'lchovlari bor. 15 sekund sovuq suvda dush qabul qilib turib, ketidan issiq suvda taxminan 20 sekund, 30 sekund ixtiyoringizga qarab turib dush qabul qilasiz. Va undan keyin yana xuddi shunaqa 15 sekund. Uzoqi bilan 15 sekund. Bitta narsaga e'tibor berish kerak. O'lchov bor. Agar o'sha me'yordan o'tib ketadigan bo'lsa, 4 ta gormon bor, insonning juda ham kerakli gormonlar. O'sha gormonlar insonni yosharishiga, immunitetiga foyda beradigan gormonlar. Ana o'sha gormonlar 15 sekunddan keyin boshqa gormonga almashadi, ya'ni kortizolga almashadi. Bizga kerakli bo'lgan gormonlar bu testosteron hamda DGA degan gormon bor, melatonin bor. Mana shu gormonlar 15 sekund davomida sovuq suvda rivojlanishni boshlaydi va 15 sekunddan keyin o'z-o'zidan kortizol ishlab chiqarishni boshlaydi organizm. Bu bizga kerak emas. Xuddi shu kontrast dushni muntazam ravishda qabul qilish kerak. Bu ikkinchi immunitetning ikkinchi usuli. Kontrast dush qabul qilish bosh og'riganda, davleniyada, yuragidagi qon tomir kasalliklarida, oshqozonda, jigardagi muammolarda juda ham katta foyda beradi. Hech qanaqa dorini keragi yo'q, bu tabiiy vosita. Immunitetni oshirishning 3-chi usuli bu oddiy yalang'oy yurish. Yalang'oy yurganda inson oyog'ini tegida juda ham ko'p to'chkalar mavjud, nerv tolalariga ulangan. Juda ham ko'p
organlar faoliyati aynan o'sha joydagi tochkalarga ta'sir o'tkazilganda organlar qayta ish faoliyatini boshlaydi. Bu 3-chi qoida. Mana shu 3-ta qoidaga agar o'z o'rnida, me'yorida foydalanishga agar amalga oshirsanglar, organizmda tabiiy ravishda limfositlar, ya'ni qondagi oq tanachalar shu immunitetga foydasi tegadigan hujayralar hamda gormonlar tabiiy ravishda paydo bo'ladi, rivojlanadi, immunitetni oshiradi. Yalang'oyoq yurganda iloji boricha tekis joyda emas, g'adir budur, toshli yoki kesak aralash joylarda yurilganda oyog'iga shu tochkalarga ta'sir o'tishi kerak, bosilishi kerak, og'rishi kerak. Defensora kanalimizga obuna bo'linglar, fikr mulohazalar qoldiringlar. Keyingi mavzularda qanaqa savollar sizlarni qiziqtirsa, kommentariyada yozsinglar, shunga qarab birgalikda maslahatlashamiz, fikr almashamiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Sizlar uchun 4-chi yana immunitetni oshirishi usuli bor. Bu sizlar uchun bonus sifatida taklif qilaman, ko'rsatib beraman. Bu qo'lda yurish. Nima uchun kerak bo'ladi? Oyoq tepada bo'ladi. Oyoq tepada bo'lgandan keyin qon aylanadi. Biz aytgan immunitetni oshirish sirlarini bajarishdan oldin shaxsiy shifokoringiz bilan maslahatlashishni tavsiya qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.